Chiqib usta. Tovuqni qaytar, kattaxonadan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona, ushladim tovuqni, quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Xo'p, sous qil, yevoramiz. Hozir men sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku uni. Gaz nimaga? Mana. Ma, qarab olib kel. Hozir men sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'qaymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Ko'r qani buni? Pishibdi. Mana uyman. Voy, Jekson. Qaravor. Ha? Братишка, bitta yaxtaksi tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana yaxtasi, mana, oling. Ye, rahmat. Lagan hech qachon yuvaman. Aya? Aya, nima keragi bor, issiq ekan. Jantar, Bo'ldi. qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. Tovuq, dadam aytdilar, ketmanimiz olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Man qaramon tovuqni o'g'irlarman, issiqqa so'rib yurma o'zimni. Olib chiqing. Mana ketmaning ham quyoshga ekan. Havo ham kuydirdi-da. Qara, холодильник ka suv qo'yganim yaxta kelib qolibdi. Bitta berchi. Bor. Qayna yotibdi-ku buning? Ey, yur, tarvuz kesdilar. Mana bo'ra bo'lmasa. Aa, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman.